Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsiz kuzatib borayotganda bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumani Sentro ko'chasida joylashgan 7 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 750 kvadrat metr, 8 ta xonadan iborat. Hovlida 2 ta bino tushgan, bittasi shu ko'rib turganingizlar 4 ta urmili imorat va hovlining orqa tarafida, ya'ni etagida bir qavatli bino tushgan, u joyda basen, turistik hammomlar joylashgan. Bu joyda mana ko'rib turganingizdek, darvozaxona, navest tagida 3 ta katta mashina sig'adiganlik joy bor. Kattagina joy zelenoy zonaga ajratilgan. Endi hovlini etek tarafidagi binoga o'tamiz. Bu joyda yozgi kuxna joylashgan, sanuzel bo'lgan. Shu bir qavatli binoning ichida turistik hammom va basen joylashgan. Basenning razmeri uzunasiga 12 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda hojatxona bilan dushovoy bor. Va bu joyda turk hammomi joylashgan. Bu basenda jacuzzi joyi bor. Uy polvon qismiga hol tarafdan shu joydan ham tushsa bo'ladi va uyi ichkari tarafidan ham tushsa bo'ladigan zinasi bor. Uy yetagi butunlay podval. Hozir video davomida bu joylarga ham tushamiz, ko'rsatamiz. Ichiga kiramiz, prixoshka. O'ng tarafda oshxona joylashgan, chap tarafda zal, birinchi qavatda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va ikkita sanuzel bor. Bu oshxonaning ko'rinishi bu joyda kattagina zal joylashgan. Zallar razmeri uzunasiga 10 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi.
Birinci qavat uchun hojatxona. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu spalniya komnatasining ichida garderob uchun ajratilgan joyi bor. Va alohida yuvinish xonasi. Demak, birinchi qavatda zal, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan spalniya komnata va ikkita sanuzel bo'ldi. Uyga endi ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. İkinci qavatdagi xonalarni joylash tartibi. İkinci qavatda 4 ta yotoqxona var. Shu spalniya komnatasining ichida joylashgan sanuzel. Ko'rib turgan ikkita xonali spalniya komnata bolalar uchun ajratilgan. Shu xonalarning ichida sanuzel yo'q. Bu ikkita spalniya komnata uchun ikkinchi qavatdagi umumiy yuvinish xonasidan foydalanishadi. Bu ikinci qavatdagi 4-chi spalniya komnata. Bu xonaning ichida o'zini sanuzeli bor va garderob uchun ajratilgan joyi bor. Patalok balandligi 3 metr 30 santimetr. İkinci qavatda 4 ta spalniya komnata va 3 ta sanuzel bo'ldi. Endi uyning eng tepa qismi mansardiga ko'tarilamiz. Uyning mansardi qismida 2 ta xona bor. Joydan balkonga chiqsa bo'ladi. Uyning eng tepa qismida hovlini ko'ramiz.
Endi uyga podval qismiga tushamiz. Podval kısmı bu joyda xalonli komnata va katelni joylashgan. Bu katta zalda razmeri 10x5 bu joy Damashq kinoteatriga mo'ljallab qoldirilgan. Bu eşi orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Nima bu joyimiz? Mirzolobek tumani sentr ko'chasida joylashgan 700 maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 750 kvadrat metr, 8 ta xonadan iborat. Hovlida 2 ta imorat tushgan, bittasi mana asnoviy bino ko'rganingizda va orqa tarafdagi bir qavatli binoning ichida turistik hammom va basen joylashgan. Fasad qismini hozir yana bir marta ko'rsataman. Bu uyga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.